Assalamu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bu keyingi obyektimiz o'zimizni qo'shni mahallada Chandir mahallasida qilingan. Ham shahardagi eng trenddagi Eron qishloq fasondagi ishimiz bitdi. Bu yerda 120 kvadrat edi. Xudo xolasa mana shu kecha ustalar yakun qildi. Video qilish niyat qildik. Bu yerda orqa tomon polnosda. Bu yerdan shu mana shunaqa sokullar keyin ham ustunlikka bor edi. Bu yerlarga bo'loqlarini avtobuslarga mana shunaqa tiyagalar qilib, berjovoy rang. Berjovoy rang ochiqni to'p. Mana bu qosh rangini, buramni qosh rangida chiqarildi bu avtobuslari. Ularda sokullari ham hammasi bitta qo'ldan chiqqan o'zimiz ustalardir. O'zi kafillarini terib, devorlarni taxlab, tayyorlab, mana shuna yopishtirib, mana shu avtobusga olib keldi. Ularda bu ranglar 80 minglik variantdagi bu ikki qavatli mana bu Eron qishcha fasonda rangi Eron qishchani chesli o'zini rangi shoflari qora bo'lgan. Bu yerda shunday ikki qavatli bo'ladi, demak shoflari ham o'zida bo'ladi. Shof bu yerga rang berib, boshqa narsa qilinmaydi. Hammasi bir xil bo'ladi. Chesli mramor toshdan buni mahsulot, chesli mramor tosh. Tagida stikla haus, ya'ni shishani maydalangandan bo'lgan aboyga mana shunaqa mramor toshlar yopishtirilib, undan keyin devorga yopishtiriladi. Yo'lovchi bu hech qanaqa devorda turishini berishi, mana bu ranglar o'zgarishi, hech qanaqa u narsalar kuzatilmaydi. 10 yildan 15 yilgacha garantiya beriladi bu narsaga. Mana bu qishcha boshqacha rang, mana bu qishcha boshqacha rang qolmaydi deb aytasiz. O'zi bu sinovlardan o'tib bo'ldi, issiqdan ham sovuqdan ham o'tib bo'ldi bu yerda. Mana bu orqa tomonda o'xshur. Mana shunday ko'rinishi, hozir darvoza xonalaridan ko'rsatamiz. Mana darvozaga moslab turib, mana shunaqa rang, mana shunaqa. Masalan, qilindi. Darvozaxonaga keladigan bo'lsak, darvozaxona juda baland darvozaxona. Baland darvozaxonaga juda ajoyib dizayn etgan. Bu yerda sokollari, kafe bo'lgan sokollar qolmasdan hammasi. Betti darvozasi bilan Eron qishloqasi. Bu yerda avtobuslarimiz sizga qora darvozaxona ichiga tashqariga hammasi tiyagan bo'lsa, kelmaganlarga bu yerga qora darvozaxona xohlovchilarga xohlasa chiqarib beramiz, xohlasa termopanel beramiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Yani termopanel bilan pinoplastdan tiyaga chiqaramiz. U ham o'zimiz mahsulotlarimiz, avtobuslar chetlariga. Endi ko'p ishlarimiz bitib boryapti, plus hozir video qilishgacha vaqt bo'lmayapti. Xudo xolasa mana endi bugun, ertaga ham yana ko'plab videolar chiqaramiz. Kamiklar birinchisini ochib boshlaymiz. Bu yerda bu ishcha fasonga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ustaya ham chotga yopishtirgan, i material ham chotga. Agar arzon usta topib turib, arzon ustaga 30 ming so'mdan 20 ming so'mdan yopishtirsa bo'ladi, lekin ertaga chiroyli chiqarib bergan bu material, mana shu ideal shoflarni chotga yopishtira olmasa, umuman behuda bo'ladi. Mana shuning uchun pastdan aytaman, hamisha sifatli narsa arzon bo'lmaydi. Usta ham misol endi qimmat bo'lganda qanday? Ko'plar aytyapti, bo'lsa 90 mingdan hamma narsani qilib beraman. 100 mingdan qilib beraman, bu unaqa emas. U unaqa material emas. Juda ko'p adashlar telefon qilyapti misol uchun. Shunday shunday tushib tursam, bu sizga qimmat ekan. Bu materialdagi kursim, o'sha mana shu material uchun beraman. Bitta desishni beraman. Любой joyga olib borsa, olib chiqib bo'lsa, agar mana shunday sifatda, mana shunday idealda chiqaradigan bo'lsa, yarim narxda qilib beraman. Mana shu narsa yarim narxda. This was garantee. Mana shuning uchun prosta demoqchi bo'lganim, bu ko'plar farqiga bormayapti sifat. Sifat eng birinchi o'rinda sifat darajasining farqiga bormayapti.
shuning uchun iltimos qilardim xalqimizga sifatga e'tibor qilingizlar. Bu chiqarayotgan bu narsani juda ko'p inson chiqaryapti. Endi birovni yomonlash boshqa emas, lekin birinchi daraja sifatga e'tibor qilingizlar, qanday chiqarilyapti, kliplar qanday kelgan, shu ish tarafdorman. Buni nazariga keladigan bo'lsak, mana shu materialning o'zi 80 ming so'm 1 kvadratda, 1 kvadrat 80 ming so'm. Buni ichiga nimalar kiradi? 1 kvadratga 500 gram klip qo'shib beriladi. Masalan, 500 gram klip 100 kvadrat bo'layotganmiz, 50 kvadrat klip deb aytaman. Endi ustida o'rlayotgan lak qo'shib beriladi. Samarqand bo'yicha dastlabki ichida bor. Samarqand bo'yicha dastlabki ichida 500 gram lak kvadratga klip deb ustidan o'rlayotgan lak qo'shib beriladi. Ana shu narsa uchun ustida bo'lgan tashqari, ustida puli endi ustanmen umuman bizni gaplashmayman. Uyda gaz moddasi bor. Ideal konkret tasavvur ustida. Defekt topolmaysiz ustalashda. Juda chiroyli ajoyib kombinatsiyalar kerak. Shuni bo'ldi berasiz, bo'ldi, shuni qabul qilasiz. Asabiylashib, mana bu nima bo'ldi, unaqa bo'ldi. Ustiga 4 kun, 5 kun bormay ketib tushga unaqa bo'lmaydi. Ideal ishni oladi, takrorini topshiradi, pulni sanaysiz chiqib ketadi. Bu yerda yana bitta narsa, masalan, masakas berilgandan keyin 50% ming avans beriladi. 50% zakaz berilgandan keyin. Keyin materialni o'g'irganligi qolgan 50% to'lanadi. To'lov to'lovchi uchun qolib qolgan summa dollarni kartani naqd pulni summadan umuman konsulni to'lash usullari shunaqa bo'ladi. Agar kimga mana shu narsa kerak bo'ladigan bo'lsa, shu fasad uchun bizda termopanellar bor. Termopanel, gipskamen, tomlar ustiga lumbaz bosishda shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol olib qo'yib chiqaringizlar. Hammasini qo'llangancha chiroyli qilib chiqarib berish harakat qilamiz. Yana shu sohani o'rganmoqchi bo'lgan bo'ladigan bo'lsa, shogird mas'uliyatidan bo'lsa, bemalol olib qo'yib chiqaringizlar. Bir kelishda birdan 3-4 ta narsa o'rganib ketasiz. Avvalingizga katta rahmat, sog'lik salomat.